من عادی جانس کلی رحمت خب یخش اترین یخش بار بکرین خب Labay onası? Assalamu alaikum. Va alaikum assalom. Adasi, magazinga borib kelmoqchi edim. Yaxshi, tez borib kel. Xo'p bo'ladi. Ish hujjatlarini olib keldim. Shularni ko'rib chiqasiz. Xudo xolasi, o'tgan safar sizlar bilan ishlab kam bo'lmagandik. Nasib bo'lsa, yana birga ishlarmiz. Biz ham xursand bo'lganmiz siz bilan ishlaganimizdan. Rahmat. Mana bu joyga siz imzoingiz kerak bo'ladi. O'qib chiqib, imzo qo'yib berasiz. Ya. Ehtiyot bo'ling. Ishtima qilmadim-a? Uzr. Hech qisi yo'q. Ehtiyot bo'ling. Men borman yoningizda. Qani yuring. Oyog'im qayrilib ketdi. Adasi yaxshi keldingizmi? Nega kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Xullas. Bugun g'alati ish bo'ldi. Nima bo'ldi? Mana buni hisoblab bering. Mana rahmat. Voy. Bu nimasi? Qo'yib yuboring, tinchlikmi? Shunaqa degan? Qalbaki nayrang boz avlod. Ko'rdingizmi azizlar? Bilmay qilingan nojoya harakat orqali ikki pokiza qalb egalari. Ya'ni Anvar bilan Shahribonu azobda qolishdi. Ko'rmayin bostim tikonni. Ko'rmayin bostim tikonni. Torta durman jabrini. Ko'rsam erdim, bosmas erdim, tortmas erdim, jabrini.